Assalomu alaykum va rahmatulloh, hurmatli kuzatuvchilar. Sizlarga konteyner опалубка larimizni narxlari bilan to'liq tanishtirib o'tamiz. Xo'p, bunimiz 70 lik 18 metr опалубка bo'ladi, ikkita to'sqichi bo'ladi, ikkita burchagi bo'ladi. Общий 20 metr atrofiga betonka olasizlar. Xo'p, bunga qo'shib beradigan narsamiz 150 minglik съёмник, yetarlicha 72 ta o'q qo'shib beramiz, bitta o'q idish va bitta ключ qo'shib beramiz. Bunimizni narxiga keladigan bo'lsak, bunimizni narxi 7 million 700 ming qilib beramiz. Bunisi 60 lik опалубка miz. Bu ham xuddi shu narsa, shu набор da bo'ladi. Bunimizni narxi 7 million 200 ming so'm qilib beramiz. Bunimiz 50 lik 6 million 400 ming qilib beramiz. Bunda ham xuddi shu narsalar bor. Bunimiz 80 lik. Karitalarimiz, леса larimiz bor. Karitalarimiz 1.20 ga 2 metrlisi 520 ming qilib beramiz. 1.40 ga 2 metrlisini 620 ming qilib beramiz.